Safa dostlar, zarflar yedirik dostlarım. Bugün videomuzda sizlerle birlikte Minecraft oyununu oynayalımız dostlar. Bugün videonun başlıktan oldu. Albatta oluqlandırıp otaman. Eğer kongle boşluğa buladigan bolsa bu videonun ko'rishlaringizni tavsiye qilmayman. Çünkü bugün videomuz ozgina qo'rqinchliroq bo'ladi. Yani bizde juda ham qo'rqinchli bo'lgan mod ve Minecraft oyununda bu qo'rqinchli orman, yani dahshatli orman, mahkumlarga to'la bo'lgan ormonda bugun sizlar bilan birga vijvaniya qilamiz. Albatta videomiz boshlashdan oldin videoga like bosib, o'zingizdan kutgan kommentariyada qoldirib, bizni ijtimoiy tarmoqlarimiz, Telegram kanalimiz, grupamiz, Instagramimizga obuna bo'lib qo'yish unutmanglar. Agar biz bilan gaplashib, boshqa bolalar bilan gaplashib, nima birlar qiyinchilik keladigan bo'lsa, Discordga kirishinglar mumkin. Bizi Discord serverimiz, Basecrop serverimiz albatta Discordda bor. Videonun ostiga tushsanglar, opisaniyada va kommentariyada qoldirganman. Bu maskop gapirmasa videonu boshlaymiz dostlar. Qaranglar dostlar, bugün hozir birinchi o'rinda sizlarga ko'rsataman. Ya'ni bu qanaqa tuzilgan. Modni Telegram kanalidan yuklab olishingiz mumkin. Bu modda eng dahshatli, eng bir qo'rqinchli, eng rasvo moblar bor-ku. O'shalarni hammasi bor bo'lgan mod. Parazitli vijvaniyadan ko'ra qo'rqinchliroq bo'lgan, ya'ni undan qiyinroq bo'lgan mod va сложности, ya'ni qiyinchiligi eng qiyiniga qo'yib qo'yganman mana сложностиga. Shuning uchun bugun video juda ham ajoyib bo'ladi. Mana bu tarafta barchiqli o'rmon, bu tarafta oddiy o'rmon va katta uy. Bunga keyinroq kiramiz, chunki bu yerda moblar spam bo'lishga ulgurib qoladi va shu balki keyingi videoda kiramiz. Xullas, mana bu qanaqadir o'zgacha, ya'ni boshqacha mod. Bu modda juda ham mahlullar ko'p va turli xil mahlullar bor. Mana bizda qo'ylar chiqibdi. Bo'lmasa, videoni o'sha joydan boshlaymiz. Bu yerda qishloq ham bor ekan. Albatta, bugungi videoda maqsadlarimiz nima? Bugungi videoda xullas uzr do'stlar, game mod survival. Qani qaytib olamiz. Bu sizlarni sizlarga ko'rsatish uchun o'tdim faqat. Xo'p, do'stlar, qaranglar. Ya bu qushlar odamga tashlanmasa kerak. Buni qushlar ko'rganmisizlar do'stlar? Ajoyib mod ekan lekin. Yer suv ichida ham mahlullar bor. Xullas, eng yomon mahlullar mana shu modda jamlangan. Albatta buni video davomida ko'rishingiz mumkin. Hozircha yo'q, chunki yaqinda boshlaganligim uchun hozircha yo'q. Balki paydo bo'lib qolishi ham mumkin. Shuning uchun tezroq biz uyimizni qurishimiz kerak. Qishloqda qolish xavfli, chunki qishloqqa bilasizlar, moblar voy uzi boshlabdi. Bu oddiy mahluq, ya'ni skelet hech narsa qilmaydi. Do'stlar, videomiz ko'pga cho'zilmaydi. 20 yoki 25 minut sizlar zerikib qolmasligingiz uchun va qiziqroq bo'lishi uchun. Chunki videoda bugun ko'proq narsa qilishimiz kerak. Xo'p, davay. Qishloqqa borib olib yana videoni davom ettiramiz. Do'stlar, mana qishloqqa yetib keldik. Hozir mana qo'yni o'ldirib olishimiz kerak. Bunda ishonasizlarmi, ishonmaysizlarmi? Lavali mol bor ekan. Modni yasagan odam aytishi bo'yicha, ya'ni internetdan olganman-da bu modni. Hozirlar bilan birligalikda kichkinaroqda daraxt kesamiz. Mana bu modlarga begona bo'lmasa kerak. Bizni eski obunachilarimiz bo'lsa, ya'ni eski deganda yaxshi ma'noda aytayapman, anchadan buzilgan obunachilarimiz bo'lsa, bu modni bilishadi. Parazitli vijvaniyadan. Shuni aytamanki, bu mod parazitli vijvaniyadagi moddan ko'ra yomonroq mod. Ya'ni xavfliroq, moblari ko'proq bo'lgan mod. Hali spam bo'lish boshlashmabdi. Mana shunaqa bundan keyin ketasizlar-u, mana shu ketgan paytda daraxtlarda ham parazitlar bo'lishi mumkin ekan. Parazit bu ustingizga yopishib oladi, juda ham bir jirkanch narsa. Ustingizga yopishib sizlarga tinchlik bermaydi. Xullas, mana shunaqa narsa. Hozir daraxt tez chopishimiz kerak. Bo'ltasi bo'lmaydim deyman. Davay, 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 tez, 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 tez. Mayli, oldin qishloqqa kiramiz, daraxt keyin chopamiz do'stlar, chunki bizni vaqtimiz juda ham kam. Videoni boshlashdan oldin ertalab bo'lgan edi videoni boshlatgan vaqtimda. Hozir qishloqda chiqirib mahrumlar yo'qmi-ku? Kiramiz. Uylarni bitta-bitta ko'rib chiqamiz do'stlar. G'orlar eng opasli joylar g'or bo'ladi, chunki g'ori bilasizlar, bitta ham yorug'lik manbasi yo'q. Bu g'alat uy ekan-a? Eshigi qayerda bu uy? Brat, bu o'zgacha uy ekan-u. Yo'q.
ozgina qoldisa, ya'ni cho uy ichida baribir narsa yo'q ekan. Jitillar ham tusanib ketishi mumkin, ya'ni maxluq aylanib ketib qolish ehtimoli yuqori. Hop, bu versiyada sandiqlar yo'qmidi yoki? Nicha ko'ramiz hozir. Ya'ni sandiqlar bo'lishi kerak. Bu 1.12.2 versiya uchun mod Telegram kanalida topasizlar boya aytganimdek. Mayli, qishloqda hech narsa yo'q ekan. İloji yok, hani bitti kışlarda yüzden kurup çıkamaz. Bu yolda diyem, bu bizi Uzbekistanlı kurucular kuruşmayan mı ki ne ayrım Uzbekistanlı kurucular? Hani aytayım diye bu VSD'de yani şarjı yok ekan. Lekin bizde endi abi narsa bor. Hop dostlar, biz birinci orunda hazır. Hali mobla spam bu buluşudan oldun. Kravat bulan, kravat yana bitti. Koyucunu kere, şerz kere yani. Hop. Daha bulmasa maş darak çapamız yani dostlar. Darak hem çapçı dostlar. Hani ne yapıyor abi? Tiz bir tiz hop. Hoppa. Umbita darak yamanmaz. Az balta yasayımız. Yok, balta dağını kirke yasak. Biz taş yığa alışımız kere. Benimce halula spam buluşma yaptı. Hop. Hani va qishloqda yashamaymiz iloji boricha. Qishloqda yashamasdan o'zimizni yuqurishimiz kerak. Quyosh qatta. Quyosh. Ha, mayli. Do'stlar, albatta video yoqatgan bo'lsa, videoga like bosib qo'yishni unutmanglar. Albatta o'zi qolib olishimiz kerak. Yigmasak ham bo'laveradi. Ha, bitta hakel olamiz bu bitta. Qo'shimchasiga mabodo unda qo'yilib yetadigan bo'lsa, bu juda foyda beradi. Xo'p. Bir saki ham yo'q ekan bu. Ha bilan. Qotdi. Nimadir bo'ldi do'stlar. Oy, tushib ketdim. Na, mayli. Hozircha spam bo'lmaydi menimcha. Borgan ham ko'ramiz. Faqat nechuk kepka bilan taraq yasab olishimiz kerak. Na, o'ylaymanki qorong'iga chiqib ketmaymiz. Hop. Oldik. Yana bitta. Vay ahmoq. Daraxtli kirkasi borma. Yaxshisi taqmaydi. Xo'p, kirkani yasaymiz. Bitta kirka. Buni otvor kerak emas. Va bitta bolta. Menimcha yetadi. Nahotki. Tez qorong'i tushyapti. Borga tushib ko'ramiz, o'ylaymanki bu yerda parazitlar yo'q. Ha, to'xtanglar. Spam point qo'yib olishimiz kerak do'stlar. Chunki mabodo o'lib qoladigan bo'lsak, hozir mabodo. Endi bila bo'lmaydi-da. Niyatim ham juda issiq bo'lamanda. Voy. Tentay bo'lib qolganmiz. Mana buni qo'y. Yo'q do'stlar, fakir. Hopish kerak. Mana bitta spam point qo'yib olamiz. Mana shu yuchiga. Boshqa ilojimiz yo'q do'stlar. Spam point. Ya'ni o'lib qolsak mana shundan spam bo'lamiz. Hop. Qo'ylarni qaytirib ko'rdim. Men u tarafga borish niyatim yo'q, lekin chiqilib parazitlar spam bo'lib qolmasin do'stlar. To'q. O'zini ishimiz kerak. Chiqilib parazitlar, ya'ni mahluqlar spam bo'lishmasin. Anu nima do'stlar? Do'stlar, bir narsa yonyapti shu yerda. Yo'q, borib ko'ramizmi? Nimadir bor do'stlar, nimadir bor. Voy, zombi. Qasi yetib turibsan o'zi menga. Bor yo'qolib damingni ol. Hop. Hozircha mahlullar yo'q do'stlar. Mahlullar yo'q. Hop. O'sha tarafga borib ko'ramiz endi. Mayli, xullas bizga yo'q. Baratlar bor ekan u tarafda. Bormaymiz. Oh, mana qo'y. Mana do'stim, mana kishka berar ekan, ya'ni mahlullarni yana mahlullarni topadigan bo'lsak,
Qoç, qoç, qoç. Qoç. Ya o'zimizni o'rganmaylar, hayma qilmaylar. O'zimizni o'rganmaylar, radnoylarimiz. Prosta. Voy, yo'qol. Voy, dot. Bu yoqqa kiraman. Ya, mashinaga kiramiz, men nima qilamiz? Ovoz kelyapti. O'ylaymanki. Motor tutma deb o'ylayapman. Yo, bu tarafga kerak. Kirishimiz kerak emas, bu tarafga kirishimiz kerak emas. Ketdik, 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 ketdik. Yo'q, bo'ldi, kirmadim. Uzr, uzr, uzr. Ko'rmay qolibman, brat. Qo'ylar, oddiy qo'ylar menimcha. Sakradimmi? O'ldim. Ha, Kris orqadan hujum qilgan. Ya, necha bitta qo'y o'ldirib berdi. Madr qildim men hozir uni. Hop, karavat yasab uxlaymizmi? Yoki qorga tushamizmi? Tanlanglar do'stlar. Yarqis, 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 yarqis o'tarishim kerak, yarqis. Nastroyka, grafika, nastroyka, grafika. Hop, yarqis. Sizlarga qorong'i bo'lib qolmasligi uchun yarqis ko'tarishim kerak do'stlar, chunki menga ko'rinaveradi, lekin sizlarga unchalik ko'rinmasligi mumkin. Shuning uchun yarqis ko'tarib qo'ydim. O'ylaymanki sizlarga qorong'i ko'rinmayapti. Mana shu tarafda boy yorug'lik ko'rgandik. Doy, oldiroqqa. Ayoy, bo'ldi, bo'ldi, brat, bo'ldi. Yorug'likni oldiga yaqinlashamiz, o'sa ketdik. Hop, do'stlar, qaranglar. Mana bu yerda creeper portladi. Hop, hech narsa qilmaydi. Hop, bu yoqda jungliymi? Ular jungliga o'xshagan o'rmon bor ekan. Yorug'likni oldiga yetib keldim. Aytdi, nimadir yuribdi, tovuq shekilli menimcha. Qani? Creeper orqadan kelyapti ko'proq. Yorug'lik manbai do'stlar. Bu nima hozirchalik bilmayman. Qilib maqbul narsasi bo'lmasin. Sitiyashi grip yonib turadigan nima deyapti? Qo'ziqorin deyapti. Bu yoqdan suramiz bu yoqqa. Menimcha bu bizga kerak bo'lmaydi, lekin metka bo'lib turishi mumkin, ya'ni mana shu tarafda bizning nimadirimiz bor degan ma'noda bizga metka bo'lib turishi mumkin. Hop. Bu yoqdan nima? Mashinasiga qiziqdim lekin. Nima? Grip Pakrov deyapti. Pakrov qo'ziqorin deyapti. Pakrov nimaligini bilmayman do'stlar. O'ng qo'limizga olamiz. Chap qo'limizga. O'tdi! Boshlandi do'stlar, boshlandi, boshlandi, boshlandi. Kelyapti biz oldimizga. Teparoqqa chiqishimiz kerak do'stlar, tepalikka, tepalikka, tepalikka. Blok, blok, blok. Blok ber. Ey! Ey to'ng'iz. Yoqqa kel. Kel bu yoqqa. Tungus. Yok aki. Öy tungus. Öy. Yok kare. Öy. Kuzin kurma seni abi yok aki. Yok da man. Yok latta. Ha latta. Latta latta latta. Menimcha tegmaydi. Menimcha tegmaydi. Bizga tegmayapti do'stlar. Yaxshi. Yaxshi bo'ldi aka. Nima endi menga qarab birdaniga bukirib yubordi? Ha, creeper kelyapti.
yomon ko'raman deb aytib berdi. Xo'p, demak bitta maqbulni ko'rdinglar do'stlar, lekin bu bizga tegmas ekan. Hoppa. Bu endi to'shni bizga tegadi deb o'ylayman. Ey yo'qol. Odamni tutishni o'rasana odamni. Tutishdi. Nima yetmadimi men otganim, urganim hozir? Chiq. Qaylar do'stlar. Hozir endi spam point qadimcha tormaymiz, shuning uchun bitta uyga qurib qo'yamiz. Bakın bir format toplat turarımıza. Yok lütfen. Yani maçta kuleganımız yakışı benimce. Bunu ver bir dakika. Hazır çoklat turganımız yakışı. Bir rayıta lap tuş. Hoppa. Divan tursun mayla. Bizi spam bulup turadı. Atrofga qarayamiz. Nimalar bor, nimalar yok. Mala spam bo'lgan, mala spam bo'lmagan. Hozircha yaxshi. Tay, pastga tushamiz do'stlar, pastga, pastga tez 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 tezroq tush, tezroq tush. Shularni yopib qo'yamiz. TikTok ham sarsa qilmas. Ovqatingizdan. Bitta ikkita xolos ko'pmas. Kupman dostlar, koyan uzi iki koyar kupetörü. Hop, bizge dostlar, jireza kere yani temir, temir kupra kere bizge. Çünkü bu mobla cüzen kusuyor dostlar, moblaya karşı kuraş için bizi kusuyor da kurala kere. Şunun için bizge jireza kupra kere. Hop, jirezanı olamaz. Hop, aldık. Rabitem de varken bu ne olamaz? Hop, menimcha bu yoqda jeleza qolmadi. Hop, davay ketdi. Endi do'stlar qaranglar. Bizga ko'proq daraxt kerak, ya'ni daraxt chopib ham daraxt ekishimiz ham kerak. Chunki bilasizlar, daraxt agar mabodo ekmaydigan bo'lsak, biz uchun bu ziyon, chunki daraxtlar qirilib ketarsa, bu yaxshi emas. Shuning uchun do'stlar, birni birni eksang 10 ni kesa. Azlashyapman. Birni kessang 10 ni ek degan maqol bor. Daraxtga nisbatan aytilgan bu. Xo'p, maqbulani qidirishga o'tanamiz. Shu bilan birgalikda daraxt ham chopishimiz kerak. Xo'p, tezroq chop, tez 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 tez. Qani. Bu mod o'zgarganmi? Oldingi boshqacharoqda, ya'ni bitta chopardinglar qisqarardi, qisqarardi, qisqarardi ki, to'kilardi oxir. Bilsanglar. Bu chicha boshqacharoq mod ekan. Ya'ni yangilangan versiyasi ekan. O'yla ko'p. Nu, bratan. Urshamizmi? Yaxki. Bu yetmayapti do'stlar. Qaranglar. Tintak. Yakka-yakka ko'ryapsizlarmi? Yakka-yakka urishyapman bu bilan. Hech qanaqa qanaqadir romchiliklarsiz, bilasizlar, mana yakka-yakka halol yutdim. Zumut berdi. Gap yo'q. Hop, mana bu lashushani tepaga qo'yamiz. Mana bu nima ekan? Qo'yamiz. Qora daraxt ekan bu. Tak. Boyagi maxluq qayerda ko'ruvdik? Boyagi maxluq menimcha mana shu tarafda edi. Adashmaydigan bo'lsa. Maqbulni bitta ko'rsatsam sizlarga. Hop, qani qani modlar. Modlar deyman. Maqbullar, maqbullar, chiqinglar bu yoqqa. Maqbullar. Nimagadir qo'ylar ko'p ekan. Hamma joy qo'y. Bu yoqqa qarasanglar ham qo'y. Bu yoqqa qarasanglar ham qo'y. Hop, bizga maqbul kerak do'stlar, maqbul. Xo'p do'stlar. Sizlarga ikkita xabar bor. Bittasi yaxshi, bittasi sizcha yomonroq. Qani? Birinchisi, ham qora qanaqadir ko'z yonib turadigan qarg'ani topdim. Ikkinchisi esa creeper bizni portlatib yubordi, qaytadan keldim. Xo'p. Bu
karası yapma yaptı. Taşlan yaptı menge. Nima qilib yaptı? Hop. Xullas qora pat berar ekan. Qora pat nimaga bilmayman. Lekin mahlulardan tushgan narsalardan spam qilib har xil qurollar yasashinglar mumkin. Xo'sh. Men hali mahluq qidiryapman ekan. Mahluq haligacha topmadim. Chunki o'yinni yaqinda boshlaganligimiz uchun mahlullar chiqish kam spam bo'lyapti. Lekin videosini ko'rdim, juda ham turli tuman mahlullarni turidan bor ekan lekin bor. Xo'p, hozircha yo'g'a, hozircha. Na, shorza qilmaydi. Kattaroq daraxt chop. Kattaroq daraxt chop bo'lamiz bitta. Xo'p, yes, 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 yes. I, ha, bu yerga o'tib ketib bo'lmas ekan-ku. Bir marta kepp ustiga tushib o'lib qolgan. Kepp bo'lmaganmi-ku? Parazit yig'ivagan. Kep qayta savol beradigan bo'lsanglar do'stlar, kep hozir uzoq-uzoq mamlakatlarda, lekin tirik. Kep qayta bir marta video chiqargandim, lekin birlar o'ldiga chiqarib yubordi, bu ham kelishdi. Shuning uchun yaxshi emas do'stlar. Kep tirik, tirik odamni o'lganga chiqarmaslik kerak. Nimagadir mahbublar spam bo'lmayapti. Qidirib ko'ramiz, hech narsa qilmaydi. Hop. Masha atrofda bo'lishi kerak. Hop. Bu spam. Spam bo'lishi kerak edi. Bilmayman nimaga spam bo'lmagan do'stlar. Hop, bu tarafta yo'q. Bu tarafda ham yo'q. Bu tarafda nima ko'rindi? Santa. O'taga. Suyumuzdan yo'q do'stlar. Nima qilamiz endi? Qidiramiz do'stlar, qidiramiz. Ozgina qidiramiz, keyin bitta bulibni nimadir qilib uyga qaytib olishimiz kerak. Oddiy sigir aka, ya'ni oddiy mol, o'zimiz tillaganda mol. Ayrimlarga o'xshagan mol. Yo'q. Oq daraxtdan bitta chopamiz, shu bilan uyga qaytib ketishimiz kerak. Men adashib qoldim, qaysi tarafdan kelganim menimcha esimda yo'q hozir. U ya hali ham shu ahvol ekan-ku bu. Daraxt ololmaganimiz xato bo'ldi-da. Hech narsa qilmaydi. Hozir pech yasashimiz kerak, pech. 10 metr uzoqda turib ham yasaveradi-ya bu. Mahlulardan nima yasash hali chiqmabdi. Qidirib o'tirmaymiz. Pechkani pastroqqa qo'yamiz. To'xtanglar. Bizga ko'mir beradi. Yana ketishyapti do'stlar. Yana ketishni boshladi. Mahsulotlardan haligacha darak yo'q. Kechqurun chiqib ko'ramiz hozir. Ketishgan paytda. Jelizan nimaga o'lib turibdi? Xo'p, jelizan nimaga? Nimadir yasaymiz. Qilichimi? Bizga shit kerak, shit. Ya'ni mishkanni chap tarafini bosib uzash, o'zimiz zashta qilishimiz uchun shit kerak. Uyimizni qayerga quramiz do'stlar? Uyimizni o'rmon tarafiga quramiz do'stlar. Uyimizni o'rmon tarafiga quramiz do'stlar. Hozircha darak yo'q. Shuni qilamiz. Qilich yasab olamiz. Qilich kerak bo'ladi shitdan ko'ra. O'ylab qarasam bizga shitdan ko'ra hozir qilich kerakroq ekan. Uy qurish hozircha o'ylab ko'ramiz. Uyimiz kerak. Yo'qmi hech nima? Do'stlar, to'g'ridan-to'g'ri yechishdi. Hop.
bizde daraxt bor, qora daraxt va oq daraxt. Xo'p, uyimizni o'rmonning o'rtarog'iga quramizmi? Yo'q, o'rmonning yaqinroqiga quramiz, mana shu joyga. Akraz mana shu joyga quramiz. Mana daraxt hayini kerak yo'q. Tabiatga boshqa safar foyda keltiramiz. Hozir o'zimizga foyda keltirishimiz kerak. Uyimizni kichkinaroq qilib, fundamentini qo'yib qo'yishimiz kerak, ya'ni boshlang'ich qismini. Ajdaraxt holida bo'ladi uyimiz. Agar kimdir kartaga kira oladigan bo'lsa, bemalol uyimga kelishingiz mumkin, yashashingiz mumkin. Katta uyi ham kerak yo'q. Katta uy quradigan bo'lsak, hozir uzoq vaqt ketadi uni qurib olishimiz uchun. Shuning uchun mana kichkinagina, ixchamgina uy o'zimizga yetadi. Qachonki yetishmovchilik bo'lsa, kalla yaxshilashni boshlaydi do'stlar. Hop. Bizga daraxt kerak, daraxt. Daraxt chiqmayapti. Do'stlar, bir marta bo'lmasa maxluqlarni qidirib kelamiz. Maxluqlar mabodo uncha chiqmaydigan bo'lsa. Ayo, creeperlar, o'zimiz creeperlar. Maxluqlar hozircha spam bo'lgani yo'q. Endi sekin-sekin spam bo'lish boshlaydi. Yana kommentariyga yozib o'tirmanglar. Aldabsiz, redrog. Maxluqlar qani, nimaga spam bo'lmayapti deb yozib o'tirmanglar. Chunki bu mendan emas. Buni ham kodlangan, ya'ni qaysidir ma'noda kod kiritilgan. O'yinni yangi boshlagan payt keladi, oddiy maxluqlar ham kam spam bo'ladi, lekin slojniga qo'yganman o'yin rejimini. Sekin-sekin maxluqlar spam bo'lishni boshlaydi. Xuddi parazit deb yuvaniyani boshida maxluq topolmay ezilib ketganmiz-ku. Yoki ana Herobrinda ham Herobrin chiqishi juda qiyin bo'lgandi boshida. Videoni ko'rgan bo'lsangiz, videoni oxirida chiqqan. Ana tarafdan nimadir bor. Hoppa. Do'stlar, montajmas. Do'stlar. Qo'lidagi nima uni? Bu men tarafga qarab kelyapti. Yaqaki, ha, ke. Qo'lidagi nima do'stlar? Xo'p, maxluq sizlarga ko'rsatmoqchiman, obzor qilmoqchiman. Ayni chapasoqqa tushib. Dasha siljimayapti ursam. Tushunyapsizmi? Siljimayapti. Do'stlar, qaranglar. Bunaqa paytda maxluq sizlarga kelgan paytda hech qachon qanaqadir tushkunlikka tushish yoki nima deydi? Hozir hayotlanib qoladi-yu, panikka tushib qoladi-yu ruschasiga. O'shanaqa bo'lish kerak emas. Bunaqa paytda sizlarga zo'r taktika qaranglar. Maxluq ko'ziga qaraysizlar, bitta urasizlar va qoch! Qoch! Qochamiz do'stlar, qochamiz. Qochishdan boshqa ilojimiz yo'q bu maxluq. Oy! Jonni o'pirib olar ekan-u do'stlar. Kema, yo'q, kema. Kema. Yo'q! Ozgina qoluvdi, ozgina. Yo, uni qilichi uzun edi do'stlar, o'zingizlar ko'rdinglar, endi bahona qilib qo'yish kerak birorta. Bo'lsa ko'rdinglar, sizlar aldaganim yo'q, mana maxluqlar o'zi yonimizda ham spam bo'lishni boshlab. Desam, bu oddiy o'zimizni hashtagi yaqin qadrdon maxluqlarimizdan ekan, begona maxluqlar yo'q. Do'stlar, albatta videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, o'zingizlarni fikrlaringizni kommentariyada qoldirib qo'yishni unutmanglar. Men bitta yana bitta maxluq spam bo'pti uyim yonida. Voy voy, nima bu? Do'stlar, nima bu? Nimalar spam bo'lib ketyapti? Yo'qolib tur. Ma bilan nima do'stlar? O'zini ana Michael Jackson sheriklari chiqib keldimi? Slojiga bekor qo'yibman, sloji bo'lmas ekan. Voy, namuncha bu? Buni o'ldirish iloji u. Do'stlar, bicho. Albatta davomi bo'ladi. Davomini keyingi videolarda sizlar bilan birgalikda qilamiz va ko'rib chiqamiz. Bu maxluqlarni o'ldirish juda ham qiyin ekan. Keyingi videoda albatta uylarni qurib, maxluqlarga qarshi jang qilamiz. Maxluqlar o'zi ko'payib qoldi. Mana bu tarafda ham ko'rishingiz mumkin. Qanaqadir skeletlar, nimadirlar yuribdi.
Albatta Telegram kanalimizga obuna bo'lish, Telegram guruhiga kirish va Instagram sahifamizga obuna bo'lishni unutmang. Mana sizlar bilan edu kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'linglar.